biz sizlar bilan e ikki mexanizmga ega bo'lgan reaksiyalarni ko'rib chiqdik ana endi mana bu reaksiyaga e'tibor qarating kelinglar avvalambor mana bu moddamizni nomlab olamiz demak agarda eng uzun zanjirni hisoblaydigan bo'lsam mana bu yo'nalishda yoki bo'lmasa mana bu yo'nalishda harakatlanishi mumkin farqi yo'q bir xil besh uglerodga ega bo'lgan zanjirga ko'zimiz tushadi demak mana bu yo'nalishda harakatlanaman işte bitta ikkita uchta to'rtta beshta uglerod demak pent asosidan foydalanaman endi bu yerda qo'shi bog'lari yo'qligini hisobga olgan holatda nomlashda işte, albatta pentan so'zidan foydalanishim mumkin pentan va e'tibor qaratamiz agarda bu tarafdan harakatlansak ham bu tarafdan harakatlansak ham bu tarafdan harakatlansak ham uchinchi uglerodda bitta brom atomi va bitta etil guruhi mavjud mana bu etil guruhi deyishimiz mumkin bu brom demak uch brom uch etil pentan deb nomlashimiz mumkin bo'ladi uch brom uch etil pentan deb mana bu moddani nomlaymiz endi tasavvur qilaylik mana shu modda etanol molekulalarida eritildi ya'ni etanol moddasida eritildi mana bu erituvchi bizda shu o'rinda etanol molekulasi bilamiz kuchsiz asos hisoblanadi kuchsiz asos chunki hozir e'tibor qaratamiz kuchsiz asos chunki umuman olganda kislorod atomida vodorod atomlari joylashgan ya'ni u allaqachon protonga ega bundan tashqari bu molekula bir tarafdan kuchsiz kislota ham hisoblanadi unga bog'langan kislotani ko'radigan bo'lsak agarda asos sifatida qabul qilib kislotani ko'radigan bo'lsak masalan h plyus kationini qo'shadigan bo'lsak unda judayam kuchli kislota hosil bo'ladi o'z Uz o'zidan bu asosimiz kuchsiz asos hisoblanadi chunki bilamiz ma'lum bir kislota kuchli bo'ladigan bo'lsa unga bog'langan asos kuchsiz bo'ladi xo'sh kuchsiz asosimiz bor ya'ni u asos mana bu yerdan endi o'tgan reaksiyadagi kabi ya'ni e ikki mexanizmdagi kabi biror bir vodorodni o'zi bilan olib chiqib keta olmaydi uning kuchi bunga yetmaydi demak boshqa bir reaksiya ketishiga to'g'ri keladi xo'sh qanday reaksiya ketishi mumkin e'tibor bering mana bu yerda oson chiqib ketuvchi guruh mavjud oson chiqib ketuvchi guruh bu nima degani oson chiqib ketuvchi guruh ma'lum bir nukleofil kelganida yoki nukleofil kelmasa ham molekuladan oson ajrala oladi qanday qilib agarda biz mana shu yerda uglerod va brom o'rtasidagi elektronlarni mana bunday belgilaydigan bo'lsak bilamiz bu bog'ni geterolitik yoki bo'lmasa gomolitik uzish mumkin gamalitik, gamalitik deganda biz ikkita elektronni bitta bittadan mana bu atomlarga bo'lib beramiz geterolitik deganda ikkita elektronni bitta atomga va bitta atomda umuman elektron qolmaydi mana shunday bo'linishni amalga oshirishimiz mumkin ana endi bromning elektrmanfiyligi kattaligini bilamiz va bu holatda kelinglar mana shu ikkita elektronni bromga olib berib ko'ramiz xo'sh qanday jarayon kechishi mumkin hozircha faqatgina mana shu narsani tasavvur qilib ko'ryapmiz xolos buni hozircha reaksiya deb o'ylamang mana shunday jarayon kechsa nima yuzaga keladi qanday holatni kuzatishimiz mumkin demak h uch s uglerod ikkita vodorodi bor demak ikkita vodorodi bor undan so'ng uglerod chizishim mumkin s hash ikki s uch va bu tarafdan ham uglerodni vodorodlarni chizaman va s hash uch xo'sh mana shunday jarayon yuzaga kelishi mumkin va bu yerda e'tibor bering ikkita elektronni ham brom o'zi bilan olib ketdi demak bromni alohida chizaman ikkita elektronni ham olib ketdi o'z Uz o'zidan uglerodni plyus formal zaryad qoladi bromda esa elektronlarni o'ziga olganligi uchun umumiy elektronlar soni uning atrofida 8 ta bo'lib qoladi va manfiy formal zaryadga ega bo'ladi va hosil bo'lgan zarrachalarga e'tibor qaratadigan bo'lsak mana bu zarrachamiz ancha barqaror nima uchun uglerodda musbat formal zaryad bor to'g'ri lekin uning yonida joylashgan hamma o'rin bosar bu musbat induktiv effekt beruvchi zarrachalar hisoblanadi ya'ni o'rinbosarlar hisoblanadi deylik mana bu uglerod ham bu uglerodga elektronlar bilan yordam berishi mumkin bu uglerod ham yordam berishi mumkin mana bu yerdagi uglerod ham hattoki yordam berishi mumkin albatta bu uglerodning hissasi juda kam bo'lsada har bir uglerod mana shu musbat formal zaryadni to'ldirishga harakat qila oladi shuning uchun ham aytish mumkinki musbat formal zaryad uchlamchi uglerodda joylashsa bu zarracha mana bu kation ancha barqaror bo'ladi ya'ni bizda ancha barqaror bo'lgan mana bunday e zarracha hosil bo'lyapti bu tarafdanchi mana bu yerda brom manfiy formal zaryadga ega bo'lgan holatda joylashyapti esingizda bo'lsa kislotalilik kuchi bo'yicha galogenlar pastdan yuqoriga qarab aynan galogenidlar hosil qilinganda kislotalilik kuchi kamayib boradi pastdan yuqoriga bu degani h yod va h brom juda kuchli kislotalar degani endi ularga bog'langan asoslar albatta ancha kuchsiz bo'ladi bu nima degani kuchli kislotaga bog'langan zarracha ancha barqaror ya'ni mana bu manfiy formal zaryadga ega bo'lgan brom ham ancha barqaror to'g'ri ikkita formal zaryadli zarrachalar hosil bo'lyapti shu holatning o'zi beqaror zarrachalar hosil bo'layotganligini ko'rsatib beryapti ammo bu zarrachalar boshqa kation anionlar kabi unchalik beqaror emas ekan ancha barqaror bo'lgan kation va anion hosil bo'lyapti demak aslini olganda mana bu jarayon kecishning ehtimolligi juda kam juda sekin kechadigan jarayon hisoblanadi ammo mana shu jarayonning kechish ehtimolligi bor haqiqatdan ham mana bu modda bilan xuddi shu holat yuzaga keladi mana shu jarayon amalga oshadi albatta bu moddalar ulushi juda kam bo'ladi masalan bir mol mana bu moddamiz bo'lsa balki ularning bir foizigina mana bunday holatda parchalanishi mumkin va bu jarayon juda sekin ketadi sekin ketganligi uchun bu jarayonni biz reaksiya tezligi hisoblanadigan jarayon deb ataymiz tezlik hisoblanadigan bosqich tezlik hisoblanuvchi bosqich qisqartirib yozdim eslab qoling tezlik hisoblanuvchi bosqich buni biz kimyo darslarida kinetika bo'limida o'rganganmiz tezlik hisoblanuvchi bosqich va bu yerda ko'rib turganingizdek brom molekuladan ajralib chiqayapti demak qanday jarayon yuzaga kelyapti eliminatsiya jarayoni yuzaga kelyapti molekulaning bir qismi molekuladan ajralib chiqib ketayapti shuning uchun ham aytish mumkinki bu jarayon eliminatsiya jarayoni va eliminatsiya reaksiyasi reaksiyaning tezlik hisoblanuvchi bosqichida nechta molekula qatnashyapti masalan mana bu molekulani biz a molekula deb belgilaydigan bo'lsak reaksiya tezligini demak reaksiya tezligini r harfi bilan belgilayman reaksiya tezligi teng bo'ladi k mana shu reaksiya uchun k reaksiya tezlik konstantasi ko'paytirilgan a ning konsentratsiyasi ya'ni boshqa birorta ham modda mana bu reaksiyaning tezligini belgilashda qatnashmayapti faqat mana shu moddaning konsentratsiyasini o'zgartirish orqali biz reaksiyaning mana bu tezlik hisoblanuvchi bosqich qismini tezligini oshirishimiz yoki kamaytirishimiz mumkin demak reaksiya tezligiga faqatgina bitta modda konsentratsiyasi ta'sir qilganligi uchun biz bunday mexanizmni e 1 deb nomlaymiz o'tgan darsda biz e 2 mexanizm haqida gaplashgan edik u jarayonda u jarayonda esingizda bo'lsa mana shu bosqichni belgilab beruvchi moddalar ham boshlang'ich modda edi ham bu kuşumca, edi. Bu e Demək, mana bu yerdagi qo'shimcha qo'shilayotgan moddamiz edi natriy o metil ko'rinishidagi bu yerda bittagina modda belgilayapti shuning uchun e 1 deb belgilayman demak mana bu zarrachalarimiz hosil bo'lib ulgurdi va shu o'rinda e'tibor qarating bizda bu molekula mana bu molekula erituvchi sifatida ishlatilganda mana shu molekulada eritilgan mana shu moddada eritilgan kuchsiz asosda etanolda va bu moddaning molekulalari aynan mana shu zarracha yonida joylashgan bo'ladi e'tibor qaratamiz uni mana bu yerga chizaman demak vodorod s hash ikki s uch xo'sh uning elektronlari bor juda kuchsiz asos to'g'rimi shu o'rinda u ham nukleofil ham asos chunki aytib o'tganmiz juft elektronga ega bo'lgan zarrachalar nukleofillar yoki bo'lmasa asoslar deyiladi ammo nukleofillik bilan asoslilikning farqini ko'rib chiqdik to'g'rimi endi mana shu jarayonga e'tibor qaratamiz bu zarracha bizda nukleofil sifatida ishlatiladimi yoki asos sifatidami xo'sh mana bu molekulaga qaraydigan bo'lsak bu yerda musbat formal zaryad bor va shu holatning o'zi mana bu molekulani yaxshi kislotaga aylantiradi nima uchun kislota deganda de biz qanday zarrachalarni tushunar edik qachonki molekula lyus teoriyasi bo'yicha o'ziga elektron juftni qabul qila olsa u kislota bo'ladi birinchi tarafi agarda brensdelori teoriyasi bo'yicha gapiradigan bo'lsak o'zidan protonni ajratib chiqara oladigan molekula bizda kislota bo'ladi haqiqatdan ham bu molekulada reaksiyaning davomida ikki xil yo'l bor yoki u o'ziga juft elektronni qabul qilish kerak qayerdandir yoki o'zidan protonni ajratib chiqarib yuborish kerak protonni ajratib chiqarib yuborish ham unga qulaylik keltiradi ya'ni mana shu juft elektronni olib keladi nima uchun agarda u mana shu molekula musbat formal zaryad joylashgan joyning yonidan yonidan yo bu ugleroddan yoki bu ugleroddan biror bir protonni chiqarib yuborsa masalan mana bu protonni chiqarib yuboradigan bo'lsa unda molekulada mana bu uglerodning ikkala elektroni ham qolib ketadi chunki biz proton chiqarib yuboryapmiz vodorod elektronlar bilan chiqib ketmayapti elektronlarsiz vodorodni chiqarib yuboryapmiz va mana bu ikkita elektron bu musbat formal zaryadni barqarorlashi mumkin to'g'rimi demak mana bu molekula endi protonni chiqarib yuborishga moyil bo'lyapti lekin savol berishingiz mumkin u bu formal zaryadini mana bu yerdagi juft elektronlarni qabul qilish orqali ham to'ldirishi mumkinku fikringiz to'g'ri ammo nukleofillikda turli xil omillar nukleofillikni belgilab berishini aytib o'tgan edik va bu yerda e'tibor qarating mana bu molekula juda katta va ma'lum bir nukleofil uning oldiga kelishini bu molekula unchalik ham xohlayvermaydi unga mana shu protonni chiqarib yuborgan holatda mana bu nukleofilni qabul qilgan ma'qulroq mana bu elektronlar ham nukleofil hisoblanadi chunki ular ham juft elektron to'g'rimi bu elektronlarni qabul qilish ham xuddiki nukleofilni o'ziga qabul qilishdek demakdir shuning uchun ham bu yerda molekula ana endi mana bu protonni qo'yib yuborishni ma'qulroq ko'radi va natijada bizda quyidagicha jarayon amalga oshadi ko'rib turganingizdek molekula protonni qo'yib yubordi demak molekulani mana bu yerdan yana bir bor chizib ko'rsataman s hsh uch uglerod ikkita vodorod va u yana uglerodga bog'langan s hsh ikki s uch va endi biz bu tarafdan bitta uglerodga bog'lanyapmiz yana s hash uch bitta vodorod pastda joylashgan mana bunday va e'tibor qaratamiz bizda mana bu vodorod bilan uglerod o'rtasidagi bog'ni hosil qilgan elektronlar mana bu yerdagi formal zaryadni to'ldiryapti va shu o'rinda mana bu elektronlar proton bilan bog' hosil qilishda qatnashyapti şey natijada bizda mana bu yerda ikkita elektron hisobiga yana bitta bog' hosil bo'lyapti va bundan tashqari bu molekula yonida mana bu zarracha proton bilan bog'langan holatda boshqa bir molekulani hosil qilyapti bu molekulani quyidagicha chizish mumkin vodorod kislorodga bog'langan va shash ikki shash uch bundan tashqari bu yerda kislorod o'zining elektronlari bilan demak mana bunday chizishimiz mumkin demak mana bu yerdagi elektronlari bilan vodorod bilan bog'lanyapti xo'sh natijada mana bunday ikkita zarracha hosil bo'lyapti bu yerda musbat zarracha hosil bo'lyapti va brom manfiy zarracha holatida ham hali hamon eritmamizda bor buni esdan chiqarmaslik kerak xo'sh qanday jarayon yuzaga kelganligini yana bir bor eslab o'tamiz bizda reaksiya tezligini hisoblovchi bosqich mana bu bosqich chunki mana bu bosqich juda ham tez kechadi tez demak tez deb yozaman bu bosqich juda ham tez mana bu bosqich juda ham sekin sekin bo'lganligi uchun ham reaksiya tezligini hisoblovchi bosqich hisoblanadi va endi mana shu reaksiya tezligi hisoblanuvchi bosqichda boshlang'ich modda sifatida faqat bitta molekula qatnashyapti shuning uchun biz bu reaksiyani eliminatsiya reaksiyasi deyapmiz mana bu molekula chiqib ketganligi uchun va reaksiya tezligini bitta molekula belgilagani uchun e bir deb belgilayapmiz endi keyingi darslarda biz siz bilan biroz nukleofil almashinish reaksiyasi haqida gaplashib o'tamiz va shu o'rinda qaysi molekulada mana shu nukleofil almashinish reaksiyasi ketadiyu qaysi molekulada e bir e ikki mexanizmlar ketadi mana shu mavzularda gaplashib o'tamiz